Kabatullah'ın azanını mesela. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu Kabatullah'ın azan. Endi bu Ka'bada faqat shu maqomda aytiladi. Endi Madinaga o'tsiz, Madina payg'ambar alayhissalomning shaharlarida. Bab o'tdi, bir o'zigacha nafislik bor, boshqa maqomlarga ham ruxsat bor. Masalan, Madinani eng karinoy degan so'zni o'zbekchasini bilmayman, shu karinoy degan so'z bor. Ya'ni haligi tashrif qog'ozi deydi-ku. Madinani o'ziga xos bo'lgan azoni bayati maqomida, masalan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.